avtotrassalarni saqlash xarajatlarini to'qson foizga qisqartirib ta'mirlash jarayonlari tezligini yetmish foizga oshiradi kompaniya ares prevent nomli qurilma prototipi shahar ko'chalarida tajribadan o'tkazilayotgan jarayon aks etgan video tasvirlarni ham namoyish etdi akkumulyator batareyalari yordamida soatiga to'qson olti kilometr tezlikda harakatlanib magistrallarning holatini tahlil qiluvchi texnologiya ekologik nuqtai nazardan ham atrof muhit uchun mutlaqo beziyon yo'lsozlikda bunday yondashuv an'anaviy usullar bilan solishtirilganda karbonat angidrit uch barobar kamaytirishi bilan ahamiyatli deydi mutaxassislar yo'l qoplamasi sifati monitoringiga qaramay buyuk britaniyada hali ham mazkur masala bilan bog'liq muammolar mavjud har yili mamlakat bo'ylab ikki millionga yaqin chuqurcha to'ldiriladi ammo an'anaviy ta'mirlash usullari sabab ular yana yangidan hosil bo'ladi bunday trassalardagi qatnovdan so'ng avtomobillarni ta'mirlash jarayonlari haydovchilarga yiliga ikki butun o'ndan ikki milliard dollarga tushadi